Taslim bo'lish ayb emas. Wenn du Geld hast, hast du die Macht. Und wenn du die Macht hast, dann kriegst du auch die Frau. Deswegen musst du auch dein eigenes Ding machen. Kallavaram oqsarlar. Axir bu Peter Easton-ku, ajdaho kemasi kapitanining birinchi yordamchisi. Ko'rishmaganimizga ham ancha bo'ldi, Sandavati. Izabella, Otajon, bu yerda nima qilyapsan? Haligi shunchaki. Mayli, uyga jo'na. Onangga aytib qo'y, tezda boraman. Qachon? Yana 4 yildan keyinmi? Anig'ini aytolmayman. Doimgidek. Drakening qizi ispan ekanda, juda qiziq. Qo'yib yuboring. 10 daqiqa avval dengiz tinch edi. Nima dedingiz? O'zing asra. Seni omon ko'rganimdan xursandman, Drake. Meni taniysizmi? Qirolichaning qaroqchisi. Kaminai kamtarin. Men Sulton Ali Ashraf Sayfman. Diyorimizga vabo chang soldi. Yurtdoshlarim halok bo'lmoqda. Yolg'iz o'g'lim, merosxo'rim o'lim to'shagida. Ming afsus. Sizlarni to'fondan qutqarmadim. Yaratganning inoyati bilan chaqirtirdik. Chaqirtirdingiz? Demak, mana shu qiz tufayli bo'ron turibdi-da. Gapni aylantirma. Yordam berasan. Qo'yib yuboringlar. Izabella, Dada, qutqaring. Agar chindan ham bo'lsa, folbin topib bera qolsin. O'sha daraxtni siri bor. Uni mevasidan olib kelsang, boyligingni 10 barobar oshirib beraman. Kemam kerak. Albatta, Jamoam ham. Kelishdik. Yana oziq-ovqat, pul degandek. Yaxshi. Oltinlarimni 40 barobar qilib qaytarasiz. 20 barobar. 25. 20 baravari yetadi. Kelishdik. Ishonsam bo'ladimi? Bilib qo'ying. Qizimning sochidan bir tolasi to'kilsa, vabo holva bo'lib qoladi. MGM. Faqatgina siz qidirgan filmlar. Ogohlantirgandim-ku, ko'zlariga qaramang deb. Ko'ziga tik qaramanglar. Perseyga o'xshab qaramasdan borsak-chi? Meduzani yenggandek. Yaxshi fikr. Sandavati, sovutingni ber. Hamma orqamga tursin. Nima qilmoqchisan?